دوستان سل صورت ایله بزه کلدی نقل اوزگردن یومه کورم Assalomu alaykum. Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotmasizlar. Ko'p so'radinglar. 1-avgustdan keyin Lada narxlari oshdimi? Abdulaziz, Lada narxlari bo'yicha ko'rsating, Ladagi salonga boring dedinglar. Ko'plab talablar tushganing uchun, xudo xohlasa bugun keldik va sizlar uchun chakki qilib videorolik ishladik va Lada narxlari bo'yicha gap ko'p gapirardim-a? Bu kesma biz ko'ramiz. Do'stlar, sizlar so'raganingiz uchun ko'rayotgan bo'lsangiz, Lada avtosaloniga keldik va sizlar uchun moshni videorolik qilamiz. Xudo xohlasa, kanalda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Biz uchun juda ham muhim. Kommentariyalar qoldirasizlar, izoh kutamiz. Xo'p, do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda birinchi mashinamiz Lada X-Ray Cross Lux Prestige modelida, ya'ni komplektatsiyasi Lux Prestige bu. Do'stlar, nima deyishimiz mumkin? Mashina haqida qisqacha ma'lumot to'liq obzor qilmaymiz, bu obzor emas. Yana bir bor aytaman. Do'stlarimiz bor, hater do'stlarimiz kommentariyani bombit qilishadi. Yo'q, bu obzor emas, bu faqatgina kelib narx-navolarni sizga aytish. Xo'p, mashina haqida qisqacha gapiraman. Qisqacha gapirishim, ya'ni mashinamiz 1.6 motor, 1.16 silindrli, 1.6 motor, 16 silindr va 113 ot kuchiga ega. Mashinamiz 5 qismli mexanik korobka. Va eng qizig'i bu mashinamizni narxi 172 million 900 bo'ladi. Do'stlar, narx-navolar o'zgarishi mumkin, narx-navolar o'zgarishi deyotganim buni komplektatsiyasi. Hozirgi ko'rayotganingizlar Lux Prestige komplektatsiyasida va boshqa komplektatsiya bo'lsa narxlari o'zgarishi mumkin. Bu mashinamiz uchun oldindan to'lov 25% bo'ladi. Oldindan to'lov 25% bersangiz, leasing asosida olsangiz bo'ladi. 29.9 % ya'ni yillik foiz bo'ladi, 36 oyga bo'lib beriladi. To'liq ma'lumot har doimgidek opsiyada bo'ladi. Telefon nomerlari bor, so'rab olasizlar. Qani bo'lmasam, mashinamizni bir ko'rasizlar va keyingi mashinaga o'tamiz. Xo'p, do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, keyingi mashinamiz Lada Vesta SV Cross. Bu ko'rayotgan modelingizlar, ya'ni komplektatsiyadagi Lux multimediyasi bu. Xo'p, bu mashinamizga ham qisqacha bir gapiradigan bo'lsak, 1.8 motor. Bu ham 16 klapan, 122 ot kuchiga ega va 5 qismli avtomat korobka. Xo'p, nima deyishim mumkin? Bu mashina ustiga yopishtirib qo'ygan narsa sizlarga qiziq tuyulishi mumkin. Nega buni ustiga Toyota Sigonia pa Vigne Sine deb yozib qo'yilgani? Bu aytilayotgani faqat leasing asosida olsangiz, aksi bo'ladi. Imini bu mashinaga emas. Deylik, bu bir kun bunda bo'lsa, bir kun boshqa mashinada ham bo'lishi mumkin. Imini shunaqa yopishtirib qo'yilgani bo'lsa, demak sizlarga perinachalni to'lovda va yillik foizda leasingga sizlarga skidka bo'ladi. Shuning uchun yopishtirib qo'yilgan. Xo'p, bu mashinamizni ham leasing asosida olsangiz bo'ladi. 25% oldindan va 29.9% yillik foizi bo'ladi. Mashinamizning narxiga keladigan bo'lsak, 163 million 900 ekan. Do'stlar, menimcha narx-navolarni o'zingiz solishtirasizlar, o'zgardimi yo'qmi bilasizlar. Biz sizlarga faqatgina narxlar bo'yicha aytib o'tib ketamiz. Qani bo'lmasa mashinamizni ko'ring va keyingi mashinamizga o'tamiz. Xo'p, do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangizlar, bu mashinamiz hammaga tanish mashina, ya'ni Lada Vesta Sport. Lada Vesta Sport mashinamizni ko'pchilik biladi. Buni o'zini ajoyib rangi bor. Faqat o'zi uchun yagona rang desak bo'ladi va bu mashinamizning komplektatsiyasi faqatgina bitta, bu ham sport. Yana nima deyishimiz mumkin? Bu mashinamiz haqida ham qisqacha ma'lumot beraman. Albatta, 1.8 motor, 16 klapan va 145 ot kuchiga ega. Bu mashinamiz mexanik korobka, 5 qismli mexanik korobka. Xo'p,
yana nimalar deyishim mumkin do'stlar, mashina haqida mashinani obzor qilmayapman men. Bilasizlar, buni ko'p ham gapirib yordim uje. Mashinamizga juda ham chiroyli videolar berilgan. Menga bilmadim-ku, lekin menga shu Ladani imini Lada Sport nimasi yoqadi. Lichni menga, agar sizlarga ham yoqsa komment qoldiringlar. Xo'p, bu haqida ham aytaman. Bu mashinamizning narxi 181 million 900 ekan. Va bu mashinamizni leasing asosida boshlang'ich to'lovi 25% to'lansa va yillik foizi 30% ekan. Yillik foizi 29.9. Ну, 30%. Demak, bu mashinamizni ham leasingga olsak bo'ladi. Do'stlar, qani bo'lmasam mashinamizni bir ko'rasiz, baho bering. Hop, bu mashina keladigan bo'lsa, Lada Vesta sedan komfort komplektatsiyasida ekan. Xo'p, do'stlar, yana bir savollarga javob berib o'tib ketaman. Ko'pchilik kommentariyada so'raydi, o'sha narsani aytib o'tib ketay, kerak bo'lib qoladi deb o'ylayman. Ko'pchilik bu yerda men ko'p kelayotgan savollarni aytaman. Nega bu yerda kredit yoki leasing shunisini to'chin etmaysiz? Men hamma videoyimda leasing deyman. Lekin sizlar kredit deb yozasizlar. O'rtalar bu yerda kredit yo'q, faqat leasing asosida. Bu mashinani qo'shib ketish kerak. Xo'p, mashinamizning haqida, ya'ni 1.6 motor, 16 klapan, 113 ot kuchiga ega 5 qismli avtomat dotdim o'tdi. Da, avtomat korobka ekan. Xo'p, do'stlar, keyin yana mana aytib o'tib ketamiz. Bizga eng qiziq bo'lgan joyi mashinamizning narxi 137 million 900 komfort nimasiga, ya'ni komfort komplektatsiyasiga. Bu yerda narxlar o'zgarishi mumkin, komplektatsiyasiga qarab. Agar boshqa luks, prestij yoki shunga o'xshash boshqa komplektatsiyalarga bo'ladigan bo'lsa, narxlari o'zgarishi mumkin. Menimcha, mashinamizni qisqacha ko'rdingiz, bo'lmasam, o'zingizlar baho berasizlar, kommentga yozasizlar. O'rtoqlar, sizlarga eng qiziq bo'lgani, eng qizig'i kommentariyada bombit qilganingizlar. Lada 4x4 3D Classic va yana sizlarga yoqadigani Patriot, lekin avtosalonda Patriot yo'q. O'shaning uchun men sizlarga bugun Lada 4x4 haqida, ya'ni texnik xarakteristikasi va narxini sizlar uchun aytib beraman. Xo'p, 1.7 motor, 8 klapan, ya'ni 8 klapanli, 83 ot kuchiga ega 5 qismli mexanik korobka. Mashinamizni leasing asosida olsangiz bo'ladi. Menimcha, eng kam ko'rganim shunda bo'lsa kerak, eng kam ko'rganim 15% oldindan to'lov qilinar ekan va 29.9 yillik foizi, 29.9 va nima deydi, 36 oyga bo'lib berib yuborilar ekan, xudo xohlasa. Mashinamizdan narxi keladigan bo'lsak, aynan shu 3D Classic narximiz 138 million 760 ming so'm ekan. Do'stlar, mashinaga o'zingizlar baho berasizlar. Yana bir mashinani har tomondan ko'rsatamiz. Ko'ringlar, yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Xo'p, do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, Lada Largus Cross, ya'ni luks. Bu hech qanaqa prestij emas, boshqasi emas, imini luksini o'zi, komplektatsiyasi demak luks. 7 joylik. Nimasini aytishimiz mumkin? Bu ham xuddi boygiliga o'xshagan 1.6 motor, 16 klapanli, 106 ot kuchiga ega va 5 qismli mexanik korobka ekan. Yana nimalarga kelamiz? Bu ham boyiga o'xshab, Ladalarimizga, ya'ni 4x4ga o'xshab, oldindan 15% to'lov qilsanglar, leasing asosida olishingiz mumkin. Yillik foizi 29.9 ga to'g'ri kelar ekan. Bunimiz 36 oyga bo'lib berilar ekan. O'rtoqlar, menimcha mashinani ko'rdinglar, yana va o'zingizlar baho berasizlar. Men ko'p gapirmayman. Narxini aytdim, 152 million 900 ekan. Aytmagan bo'lsam aytib ketay, narxi 152 million 900. Yangi narxlar bilan tanishdinglar. O'rtoqlar, videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmanglar. Kanalimizga obuna bo'ling, do'stlaringizga podelitsiya qiling va qanaqa xato kamchiliklar bo'ldi, hammasini kommentariyada yozib qo'ying. Sizlar bilan Abdulaz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, salomat bo'lasiz. Gotta catch a